Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ahboblarimni, ya'ni qalbimga mahbub bo'lgan ummatlarimni ko'rishlikka mushtoq bo'ldim" dedilar. Sahobalar: "Axir biz sizni qalbingizga mahbub bo'lgan odamlar emasmizmi? Biz sizni habiblaringiz emasmizmi?" Rasul aytdilar: "Sizlar meni ashoblarimsizlar, ham suhbatlarimsizlar. Mening mahbublarim, mening ahboblarim oxir zamonda kelishadi. Ulardan dinini mahkam ushlagan odam xuddi cho'g'ni ushlagan odamdek bo'lib qoladi. Ularning ajri 70 ta odamning ajrichalik bo'ladi." Sahobalar: "Ularning 70 tasining ajri bizni bittamizni ajrimizchalik bo'ladimi yoki ularning bittasini ajri bizni sahobalarning 70 tamizni ajrimizchalik bo'ladimi?" deganida, "Ularning bittasining ajri sizlarning 70 tanglarning ajri bilan teng bo'ladi" dedi. Nimaga deb so'rash sahobalar. Aytdilarki, chunki sizlar haqni ustida yordamchilar bor. Men turibman sizlarga yordamchi bo'lib haqni ustida. Ular haqni ustida turganida ularga yordamchi bo'lmaydi. Men vafot etgan bo'laman dedi.